Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarni yangidan yangi video roligimizda ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Ovozimiz sal shovqinroq chiqayotgan bo'lsa uzr, chunki navesni tagida turibmiz. Biz bugun Andijon viloyatining Qo'rg'on Tepa mol bozorida bo'ladi, savaysiylardan. Nima desam, 2023 yil haftasiga yakshanba, bu yerda har yakshanba kuni bo'ladi, sharoit zo'r, navislar bor, ko'ryapsizlar xotirasiga. 10 dekabr 8'dan 16 qipti shu ikki xonajini bermapti. 9 milliondan 18 million boq aytibdi. Sagonda yurgan ekan arg'amchilarni hisob qo'yishdi. Video roliklarimiz boshlaymiz. Yoqqan bo'lsa like ko'proq bosasiz, do'stlaringizga ulashasiz. Qo'rg'on Tepaga borsangiz chiqaring. Qancha bo'ldi aka bu? Eshitmadim shekilli. 76 bo'libdi. 76 ga olib chiqdi. Ha, o'zini tanishiga olib beribdi. Bolasi nimasi? Nima ekan xonasi? Novoz. Novoz ko'paysa. Bolasi Novoz, nechinchisi? Ikkinchi bolasi. Rasa sut beradigan paytga kelgan, yo'llari ochilib. Nechta sutga oldingiz? Nechta sutga berdingiz? 8 taga berdim. Ha, 8 taga beribdi. Qancha bo'ldi puli? 13 million. 15 million 800 ming. 15 million 800 ming bolasi to'laydi, chunki nima deysiz, Novozda bolasi. Mana quyosh tushib qolyapti hozir. Aylantiryapti. Hozir ko'ramiz. Chunki narigi tarafdan quyosh tushib qolgani uchun uncha chiqmayapti. Mana. Hozir bitta yetalab olsin. Mana bu. Bolasi Angus urqqa qo'yilgan bu. Mana bolasi. Endi ertalab sahar olganimiz uchun chiqqanroq yaqindan bu bo'lyapti. Mana arg'amchilarni ham bunga yangi qo'ydi, bunga ham yangi qo'yib arg'amchini yechib olay, eski arg'amchini. Ana endi bundan buyog'i ko'rsatib ketaveramiz, lekin bolachasi kecha nandiroqqa chiqsa ko'rsatib beraman. Mana endi ko'rindi, kallalarigacha ko'rsatdik, lekin kengina zo'r bo'libdi, olgan insonga qulluq bo'lsin deb qolamiz. 4 million bo'libdi, 14 million. Hozir so'rab beramiz, bola xunajin shekilli, xunajinmiki? Xunajin aka, 14 millionga 10 ta suti bor, nechinchisi ekan? Ha. Bolasi necha yetishdi degan so'raman. Bolasi ikkinchisiga. Bemayat foydasi, bemayat foydasi. Qanchaga? 14200. Ha, 200 ming foydasiga bermayapti. 200 ming olib chiqib ketyapti. 200 ming foyda beramiz deyapti, bermayapti, olib chiqib ketyapti. Bo'g'ozlardan, zuvachka og'zida, shvedlardan olib surat ko'ramiz. Necha oylik? 7. Nechinchisiga? Ha, birinchisiga ekan. 7 oyda 8 oyga borib qolgan. Qanchaga bordi? Bir aka? 20 million 300 ming. 20 million 300 mingmi? Yo, bermayapsizmi? Oldim. Ha, olganidan aka. 20 million 300 mingga olinganidan. Mana. 20 million 300 mingga haqiqiy zo'rini olibdi. Birinchisiga ekan. Oq quloqlardan, oq tumshuqlardan to'qol variantida. Mana shunchaga oldim deyapti. Ola, mol ekan do'zing. Bolachasi Novoz xunajin. Xunajin ko'paysin. Nechinchisi? Uchinchisi. Yo'llari ochilib, rasa sut beradigan paytga kelgan. Necha kunlik bo'ldi? Chorshanba kuni tug'ilgan, hali kimliklari ham hurmatda ko'rinib turibdi. Enasini ko'ringlar. Nechta sut beryapti aka? 12 ta. Chap o'n tanlamaydigan, orqalaridan ham olib ko'rsatib beraman. Bu qarang, haqiqiy sutdor ekanda. Zuvachkasi og'zida. Hozir telefon nomerlarini qanchaga bor? Qanchaga bordi aka? 13.5 bermadingiz. 13.5 qilyapti ekan, bermadi. Qancha baho aytdingiz? 16 million. Telefon nomeringizni ayting. 91. 615. 97. 20. Yeshik shu yerda. Yeshik Qo'rg'on Tepada. Bolachasi xunajin Novoz. Novozcha. Pulini to'laydiganlardan. Zuvachkasi og'zida. Nechinchi bolasan? Uchinchi bolasi. Qanchaga bordi yana bola? 15 million qilishdimi? Bermadingiz. 15 million qilibdi, bermadi. Qancha baho aytdingiz o'zingiz? 18 aytyapti. Nechta suti bor? 10 tasi bor. Telefon nomerini qo'yamizmi? Ha, qo'ymaymiz ekan. Turavering, bemalol o'zingiz chiqmaysiz. So'radi, mana tutaylarini ham ko'rsatib qo'yaman. Bolachasi ko'pacha. Hozirda qo'yib olaylik. Orqalaridan ham olib, chiroyli qilib qo'ldan kelgancha ko'rsatamiz, chunki tiqinroq, odam ko'proq.
Bo'g'ozni vapshe chiroyligiga keldik. Mo'g'aring. Nechinchisiga? Birinchisiga. Mo'g'aring. Mo'g'ozni. Dumba savorib, haqiqiy. Necha oylik? 8 oylik birinchisiga. Bu orqasidan qarang. Mana haqiqiy. Dumba savorganlarini. Qanchaga bordi akajon? 20 millionga bordi, bermadingiz. 20 millionga boribdi, bermadi. Qancha aytyapsiz endi o'zingiz? 25 kami sizlarda, kami bor deyapti. Telefon nomeringizni beraverasizmi aka? Ha, bo'ldi gap yo'q. Oqquloq, oqtumshuqlardan telefon nomerini so'radim, lekin bermadi. Xafa bo'lish yo'q. Bo'ylarini ham aytib o'tib ketaveramiz. Bemalol 30 chiqadi bo'y. 1.30. Yana 30 demanglar. Aka, aka. Mana orqalar. Mana hozir ko'ramiz. Bir oydan bo'g'oz deyapti, bolasini ajratishibdi. Nechta sut beryapti aka bu? 18 ta 19 ta suti bor ekan. Agar aka nechinchisiga bo'ladi bo'g'oz bo'lsa? Bo'g'oz bo'lsa 3-chisiga. 3-chisiga bu ham. Ha, bu ham 3-chisiga, bu ham 3-chisiga. Hozir so'rab ko'rsatib beramiz, chunki narigini savdo qilishyapti. Buni qarang. Mana. Buni ham hozir ko'ramiz. Hozir so'rab kelsizlarmi? Qanchaga bordi bunisi? Bunisi 16.5 million. Bermadinglar. Bunisi 16.5. Qanchadan narx aytasizlar endi o'zingizlar? Bunisiga 19, bunisiga 25. Bunisiga 19, bunisiga 25. Telefon nomerini qo'yaveramizmi? Ha, qo'yaveramiz. Ha, telefon nomerini ham qo'yaveramiz ekan. Hozir so'rab ko'ram, har doim bo'lamiz sizlarda? Bo'ladi. Har doim bo'lar ekan. Aytavering telefon nomerini. 88lik 060 032. Ishi qayerda? Yorqishloqda. Ha, Yorqishloqda ekan. Mana lekin mollar o'ta dahshat. Zuvachkasi oldida ko'rish qaytarib turib sola olmagach. Zuvachkasi og'zida. Birinchisiga bo'g'oz necha oylik? 8 oyga to'ldi. Ha, 8 oyga to'libdi. Telefon nomerlarini ham qo'yaman. Orqasidan qo'ldan kelgancha obzor qilib ko'rsatamiz. Chap o'ntalamaydi, yuvoshmi? Aha. Ana o'zi ham ko'rsatdi. Sizlarni ham olib ko'rsatib qo'ying bir. Gap chiqyapti bilan, tutaylaring, ha, katta-katta ekanda, oq tutaylardan, oq yelinlardan, sut ko'p beradiganlardan. Aka qancha qilyapti buni? 12 million beryapti. Ha, u orqasidan ham mana 12 million beryapti, ekan hozir bergan yo'q. Qancha narx aytdingiz o'zingiz aytdingizmi? Yorildingizmi? 20 million deyapti. Ha, 20 million deyapti, ekan telefon nomerini ko'rmaymiz. Aytavering. Telefon nomeringizni. 88. 435. 435. 10. 10 nomeri ham zalatoy moli ham o'zi ham sizga ontiya tikka tuyoqlarda. 10 million 400 ming beryapti. 10 million 400 ming. Bu ishdan men bedor edim. 1 million 400 mingga. Lekin yaxshi, birinchisiga necha oyligini olib so'raymiz. 8 oydan o'tgan, 8 oydan o'tgan. Zuvachkasi og'zida. Ko'rib turibsiz, birinchisiga. Rostchilikdan bersanglar, rostchilik qilib oldik. Olaylik deyapti. Allohga tavakkal. Ko'rdinglar, rasa savdo bo'lyapti, shuni. Peshana, peshana, shuda 6 ta hozir qanchaga bo'lganini bilamiz. Hozir nechinchi bolasiligini qanchaga bo'lgan? Qanchaga berdingiz aka? 96 bo'ldi. Agar bo'g'oz bo'lsa nechinchisiga bo'lasiz? 4-chisiga. Ha, bo'g'oz bo'lsa 4-chisiga bo'lasiz ekan, mana. Ustalar ham katta-katta oq yelinlardan ekan, sut ko'p beradiganlar. 96ga berdim dedi. Agar tavakkal, tavakkal, lekin sut ko'p berasiz deganda 6-taga berdi. Ab chiqib ketdi, xullig'i bo'lsin. Xohlasangiz kichkinarog'idan bunday bo'lib turib, bunday kattarog'idan ham bor ekan. Endi har xilidan. Qanchadan, kichkinalarini narxi qancha, kattalarini narxi qancha, telefon nomerlarigacha qo'ldan kelgancha obzor qilib. Qadiram, narx aytdingizmi aka bularga o'zingiz? Bularda 10 dan kam bor deyapti. 10 dan kami bor. Nari kattalardichi? Bular 13, 14. Ha, ularni holatiga qarab 13, 14. Nariga bitta katta ham shulardan ekan, hozir borib ko'rsatib qo'yamiz.
telefon numarasını bersa qo'rqmaymiz. Lekin mana u ham tipalari keng dahshat narsa aytganda, pachka bo'layotganlardan. Hozir hamma keldi. Telefon oling bular. Ha, ikki joy telefon numaringizni beraverasizmi? 91 91lik 494 494 80 nomeri ham zalat, o'zi ham mollari ham zalat ekan. Qayerda yashaysiz? Ish Chapayevda, Qo'rg'on. Ha, Qo'rg'on tepani Chapayevda hozir u bittasini ko'rsatamiz, ularni kattasini. Mana bu mana shu mana shularda mana. Mana shulardan ekan. Aka, bu qanchaga bordi? 24 ga bermadingizmi? Qancha bo'lib aytyapsiz? 24 ga boribdi mana shunisi. 28 bo'lib aytyapti. Orqalaridan olib qo'yamiz. Endi uni ham so'rab beramiz. Hozir. Buni. Aka, qanchaga bordi bu? Ha, kilosini 40 mingdan bermadingizmi? Kilosini 40 mingdan berishman. Mana ashidan narigilar, sherigi edi-ku. Mana. 40 mingdan kilosiga berma. Kilosiga bermadik. Oylik bo'zak bu. 10 oylik bo'zak tortib ko'rmadinglarmi hech kilosi chiqdi? Yo'q, tortmadim. Ha, tortishmadi. 10 oylik bo'zak. Hali 1 yashar ham bo'lmadi. Ko'ryapsizlar-a? Hozir so'rashyapti. Hozir so'rab turibdi. 489. 50 489. Qanchadan bo'ldi? Mana beradi ular. Qachon? 37.5 da. 37.5 da endi tushib olasiz. 37.5 dan ketdi. 18.337.500 so'm ham bor. Mana hammasigacha tushib bo'ldi, shunchadan bo'lgan edi degan. Xullas, kelo ashini. Kalkulyatorda tushib berdi. Sразу. 337 kilo chiqdi. Hali sotilmabdi. Просто tortishib qo'ydi. Ana, onchadan chiqdi. O'zi 330 kilo hisoblagandan keyin 7 kilo oshiqcha chiqdi, lekin maladiz. Shvets tortilyapti. Hozir so'raymiz. Qanchadan bo'ldi aka bu? 661. 661 kilo. Kiloga bo'ldimi aka? Tirilasiga qanchadan? Endi. Ha, prosta hali bo'lmabdi. Prosta qiziqishga. 661 kilo. 661. Bu sotildimi? 661 kilo bo'ldi, chiqib ketdi. Sizga kerakmi mana mashina? Endi uni birov bilmasdi deydi. Tarozda 325 kilo tarozda qiziq. Hozir ham. 325 kilo, ha. 325 kilo chiqdi. 700 qancha? 443. Endi kalkulyatorlarga tushib ko'rasizlar. 443 kilo. Mana 443 kilo. Hozir deb prosta qiziqishga. Qisir. Qo'y, hozir nech kilo chiqdi? 538 kilo. Endi tuqqan 538. 538 kilo mana. Tuqqan qisir. Unga qisir 66.5 beryapti. 66.5 aka. Ha, qisir dedi 66.5. Hozir savdo qilyapti. Endi sutini uzvachka savdosida. Ha, 67.5 bering deyapti. 66.5 beryapti. 67.5 bering deb turibdi. Qisir. Bo'ylarini aytib o'tib ketaman. 1.25 bo'yi. Nechta tuqqanini hozir so'raymiz. Savdosi pishib qoladi dedim. Achchiq berasiz. Pattasi rol o'ynayapti. 15 ming bo'lsa 15 ming, pattasi 20 ming bo'lsa 20 ming. Shu patta o'ynayapti. Shu molni orasida hozir bilamiz. Qanaqa? Nechga ketdi? Nechga ketdi endi? 67. 67 ga bo'ldi. Nechta tuqqan edi to'g'ri? Ha, bitta tuqqan, bitta tuqqan ekan. 67 ga bo'ldi. Ashu yog'i bo'ldi. 15 ming xullasini bu aka beradigan bo'l, pattani pulini. Agar bo'g'ozga solamiz dedi, bo'g'oz chiqsa dedi, men to'layman pulini dedi. Qisir dedi. Qisir chiqsa dedi, siz to'laysiz. Yo'q, yo'q dedi. Mana shu molga oldi xullas kelam. Bolachasi xunati novat. Xunati ko'paysin. Nechinchisi? İkinci bola. İkinci bolası. Rasa süt verişe kegen, bakmakları hem tümçülü. Firmadan çıkan mı? Yok yok, üdüke. Üdüke mi? Sırgası bol lingen etemem de. Üdüke iken. He, o lingen eken. Süperlerine yakın, tüttü. Neşte süt veri yaptı? 10 tane olur. 10 tane olursun. Neç külü bozu bolası ki? 1 hafta. 1 hafta lebi Hali kim değiller ama o kurum yaptı. Kaç akıl da ki? 14 yarım da vermedi. Ha, 14 yarım kıptı vermedi. Kaça bu hayatınız mı siz? Qancha aytdingiz? 18 kami bor, telefon nomerini qo'yamiz mana orqalardan.
Lekin haqiqiy sut ko'p beradiganiga qarang. Telefon nomeringiz aytmaring. 93-lik. 312. 14-22. Eshik qayerda? Mangrovda. Ha, mashina Qo'rg'on tepada? Ha, Qo'rg'on tepada ekan xullas. Qanchasi qanchasi navoz? Qanchasi ko'paysi? Nechinchisi? Birinchisi 4 kilo. Nechi kilo bo'ldi bolaga? 4 kilo. Mana 4 kilo. Mol qarang tepalarini. Tepalari. Narda o'ynaydigan bo'lib ketdi. Kishi chiqib olib. Kattaligini qarang, tutaylari ham katta katta. Keng kenglarda, oq yelinlarda, istikon tuyoqlarda, tikka tuyoqlarda. Aka qanchaga bordi? Har xil beryapti. Bitta patologiya qilganlar. 24 ga beramiz. Beraman. 24 million qilyapti ekan, beramiz. 30 million kami bor. 30 million kami bor. Telefon nomeringizni beraverasizmi? 91-lik. 170. 256. Nomeri ham zalatoy o'zi ham, mollari ham zalatoy. Eshik qayerda aka? Oyimda. Oyimda ekan. Orqasidan ham bitta olib beraman. Mana orqalarini ham qarang. Bitta ham chiroyli. Go'zal narsa degan. Bachasi novoz. Novoz. Nechinchisi? 3-uchinchisi. Rasa sut beradigan paytga kelgan qora shahzodalardan ekanda. Nechi kunlik bo'ldi bolaga? Nechi oylik? 20 kunlik bo'ldi aka. 20 kunlik kichkina chillasi chiqibdi. Nechta sut beryapti aka hozir? 10 tadan oshiq. 10 taga beraverasiz. 10 tadan oshiq 10 taga beraverar ekan. Qancha qildi? 18.5 sotdi. Ha, hozirgi bahosi 18.5 qildi beramiz. Qancha baho aytyapsiz endi o'zingiz? 20 deyapti. 20 kami bor. 2000 qutaylarni qarang, katta-katta edi. Mana. Orqalaridan ham olib beraman. Endi oldiga tort. Bu yerda hozir telefon nomerini bersa qo'yamiz. Telefon nomerini beraverasizmi? Aytavering. 99-lik. 790. 15-12. Kechi qayerda? Savay 2 bo'limda, mollar 3-bo'limda. Ha, Savayda 2-bo'limda ekan, o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Yana bolalar, mollar bormi? Ha, nomerini saqlab qo'yib qo'yasizlar, yana mollari bor ekan. 8 million peshada. Bolasi ekan, bolasini addemni sotishar ekan, ajratib qo'yib 8 millionga. Nima desam bo'ladi? Peshana. 1 litr sut bersa ham, 10 litr sut bersa ham, peshanaga oldim deyapti. 8 millionga arg'amchilardan yangi pullarni sanashib beryapti. Xunajinimizga, xunajinimizga. Endi xunajin bozorda turibmiz-da. 50 ga oldi beryapti ekan, bergan 5 million 600 ming. Bo'ylarini aytib o'tib ketaveraman, 1.7 chiqadi. Bo'pti 76 hozir ko'ramiz. Katta moshib bo'ldi. Bu 92 bo'pti, 9200 mingga chiqib ketyapti. 92 ga. Biz ham sekin chiqib ketyapmiz.